Happy birthday. Tur o'rningdan, bolalar, yemini ber. Oho, tug'ilgan kun emas, to'y bo'lib ketibdi-ku. Yexti suvchincha jirjang'aq yuppi vafli tort. To'y bo'lib ketibdi-ku. Dada, tug'ilgan kuningga aytgan sovg'amni olib keldingizmi? Конечно, bolajonim, mana iPhone 17 1 terabaytligi. Оранжевый emas, oqini dedi-ku. Kerak emas, bu oqmas ekan. Sizlar meni yaxshi ko'rmaysizlar. Ana, ko'rdingizmi, bolaga детский travma berdingiz. Dada, meni tug'ilgan kunimga va'da qilgan sovg'ani olib keldingizmi? Конечно, mana senga 2 yoshli toshchaq olib keldim. Yo, dali, endi meni boychi borim bor. Voy, jonivorim. Ey, ey, tutma. Bolam, bu yil tug'ilgan kuningga toqqa olib borayinmi yo parkka olib borayinmi? Voy, park bilan toqqa har kuni boradi-yu. Yo'q, bu safar Dubayga olib borasiz, dada. Obid, ketmonchangni ol, ketdik bug'doy sug'arishga. Dadasi, bugun tug'ilgan kuni-ku, bug'doy uy sug'arib kelaver. Bu borib g'o'zapoya uyadi, zing'illab olamiz. Osh, qozon kabob, shashliklar tayyor. Ey, stekchi, stek. Stek nima u? Ana, non palov ham tayyor. Ye, aya, osh palov qilaman dedingiz-ku. Bu ham palov, bolam, faqat non palovda. Pitsa ham zo'r ekan. Qozon kabob ham xil-xil bo'pti. Kimga qanaqa ta'mlisidan? Menga gold, menga apelsinli, bolam. Dada, bu yoqdan chiqib jo'ralarim bilan dachaga boramiz. A, bo'ldi, toychog'im. Ava. Yaqinlarni birlashtiruvchi ta'm. Aya, meni tug'ilgan kunimga boshqa ovqat yo'qmi? Bo'ladi, shu tug'ilgan kuningni qolgani yangi yilda qilamiz. Yes, men yiliga ikki marta tug'ilgan ekanman. Aya, sinfdoshlarim ham aytsa maylimi? Yuppi ichding, non palov yeding, yemaganing bitta tayoq qoldi. Hozir tayoq ham deydi, ana olib kelgan otimni ham sindirib tashlayman. Yo, bo'ldi, bo'ldi, tavba qildim, chaqirmayman. Ota-onalarimiz nima desa xo'p deb yog'och otga xursand bo'lgan oxirgi avlod bizlar bo'lsak kerak. Toki ajoyib.